Man sanamayman. To'g'risi, sanasa barakasi uchadi degan joyi bor-ku. Ish yo'q, ish yo'q deb yurgan edik. San kelishing uchun man hammasini taxlab qo'yganman. Mehnatni boqasan, ishni o'qing ko'rsatasan. Nima deysiz, o'sha narsani sotib bilamizmi yo'qmi? Конечно, harakat. Sotamiz a? Ketdi, bularni sotamiz, biz bilan sotamiz. Maqsad sari harakat. Brendga qarab. Nimaga ishonaman? Sotishga kiritiga kelganmiz, lekin ularda hayajon bor. Markshion brendi. Ya'ni kremda. Bu увлажняющий. Assalomu alaykum qizlar, bir minutga mumkinmi? Agar qarshi bo'lmasanglar, biz bitta kontent olayotgandik, tushib bersanglar. Bo'ldi, gaz. Valla yuqoriga harakat qilyapti. Agar iloji bo'lsa. Mayli, yuzinglarni ko'rsatmayman. Bu hidi ham boshqacha. Yoqdimi? Ay, nima deysiz, qishga qo'r bermaydigan odamlar bor. Kam bo'ldilar, birinchi клиент. Ana birinchi man o'zi mana Gap yo'q. oldim man. Bitta emas, ikkita emas, naqd uchta. Opa, Kia K5 olishlariga o'z hissamizni qo'shaylik deb yana savdo qildik. Qo'yib kech bo'lishiga qaramasdan biz hali ham sotuvda. Oh yes. Aka, Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, Buxoro. Damas legenda. Savdo juda, qani sotib bilamizmi yo'qmi? Biz ish tugatib keldik. Bolalar, charchash yo'qmi? Gaz, charchash yo'q, barcha energiyaga to'la. Ey, nima gap? Yo'q. Man sanamayman. To'g'risi, sanasa barakasi uchadi degan joyi bor-ku. Bitta bitta emas, sana. Ketdi. Barakasini bersin. Gap yo'q. Bashalar, yana ko'rishamiz. Maqsad sari harakatda. Xudo xohlasa inshaalloh tez kunda olamiz.